өсиет деген ал сондағы айтып кеткен ұрпағына қыр жалаңаш қалсаң дағы тең болмаған қалпағына. Өзі нема қылады тінші өткен Илонның басшыны босып. Хәмде әзіз қалқым, мені ұшы ұсынысымды қолдап қуатлауыңызды сұранамын. O'zbekiston konstitutsiyasiga kiritilishi taklif etilayotgan o'zgartirishlar ayrim qoraqalpog'istonliklarning noroziligiga sabab bo'lmoqda. 24-iyun kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini bir ovozdan ma'qullagan. Loyiha 25-iyundan umumxalq muhokamasiga qo'yilgan edi. Konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish borasidagi takliflar orasida eng muhimi prezident vakolat muddatini 5 yildan 7 yilga oshirish bo'lgan bir vaqtda Qoraqalpog'iston Respublikasi maqomini jiddiy tarzda o'zgartirish takliflari ham ilgari surilgan. Loyihada konstitutsiyaning Qoraqalpog'istonga oid 70-, 71-, 72-, 74-, va 75-chi moddalari sezilarli o'zgarishlarga yuz tutgan. Ular orasida ayniqsa 70-chi va 74-chi moddalarga kiritilayotgan o'zgartirishlar ba'zi qoraqalpog'istonliklarning noroziligiga sabab bo'lgan. Xususan 70-chi moddadagi suveren so'zi yangi tahrirda chiqarib tashlangan. Amaldagi konstitutsiyaning ushbu moddasi quyidagi tarzda o'qiladi. Suveren Qoraqalpog'iston Respublikasi O'zbekiston Respublikasi tarkibiga kiradi. Qoraqalpog'iston Respublikasining suvereniteti O'zbekiston Respublikasi tomonidan muhofaza etiladi. Endilikda mazkur moddani quyidagicha shaklda o'zgartirish taklif etilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi O'zbekiston Respublikasi tarkibiga kiradi. Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasida hamda qonunchiligida nazarda tutilgan barcha huquq va erkinliklar kafolatlanadi. Bundan tashqari amaldagi bosh qomusning 74-chi moddasidagi Qoraqalpog'iston Respublikasi O'zbekiston Respublikasi tarkibidan Qoraqalpog'iston Respublikasi xalqining umumiy referendumi asosida ajralib chiqish huquqiga ega jumlasi taklif etilayotgan yangi tahrirdagi konstitutsiyaga kiritilmagan. Егер бұл әлбетте со жаңа жойбардағы конституция қабыл етілсе, бірінші кезекте депутаттар һәм Жоғары кеңес басшылығының отставкасын талап ету бұл бір. Екінші, Қарақалпақстан Республикасында референдум өткеру арқылы Қарақалпақстан Республикасының Өзбекстанның аймағынан шығып кету бойынша референдумды дауысқа қою. Бұл қаттыға, радикальный қарар. Ushbu holat Zoomda ijtimoiy tarmoqning Qoraqalpoq segmentida aks sado bergan. Konstitutsiya o'zgartirilishiga qarshi norozilik bildirish yo'lida ochilgan Telegramdagi guruhga qisqa vaqt ichida 100 mingdan ziyod odam to'plangan. Ammo guruh oradan hech qancha vaqt o'tmay o'chirib tashlangan. Baymish, men konstitutsiyadan Qoraqalpoq millatining suveren olganin, ya'ni qaraysizlik olganin мен қарсыман, ол сайтадан алынбасын, бізде Қарақалпақ мемлекеттік. 27 июнь күні Қарақалпақстан құдудыда мобил интернет ішілімай қолгені тоғырысты хабарлар чыққан. BBC-нің мәнбалары мобил интернет білен бірге сімлі интернет ішіләшіда хам муаммалар күзәтілгені. Холат 28 июнь күнінің бірінші ярмеге қадар давам еткеніні малым қылдылар. Ijtimoiy tarmoqda ayrim qoraqalpog'istonliklar mobil internet o'chib qolishi norozilik kayfiyati yuzaga kelayotgani bilan bog'liq ekanini iddao qilgan. BBC-ning ushbu da'volar yuzasidan Qoraqalpog'iston rasmiylaridan izoh olishga urinishlari hozircha natijasiz qolmoqda. Konstitutsiyalarning 70-75 aralig'indagi punktlarga o'zgartirishlar engizdiruvni tilga qarshimiz. Voqealar rivoji davomida asosan Qozog'istonda bo'lib turgan Qoraqalpog'istonliklar O'zbekiston va Qoraqalpog'iston rahbariyati nomiga konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgartirishlardan norozilik o'laroq ommaviy xat uchun imzolar to'play boshlaganlar. Imzo yig'ishga bosh bo'lgan faollardan biri BBC'ga Qozog'istonning yirik shaharlari bo'ylab bir kunda 600-700 tadan imzo yig'ilgani, odamlarning to'planib qolishiga yo'l qo'ymaslik uchun seshanba kuni Almaty shahrida O'zbekiston bosh konsuli bilan uchrashib, imzo yig'ishni konsullik binosida tashkil etish masalasi muhokama qilingani va yordam ko'rsatish to'g'risida ijobiy javob olinganini ma'lum qildi. Qoraqalpog'istonning 1993-yil 9-aprelda qabul qilingan amaldagi konstitutsiyasida ham Qoraqalpog'iston O'zbekiston tarkibiga kiruvchi suveren demokratik respublika ekani belgilab qo'yilgan. Xo'sh, O'zbekiston konstitutsiyasidan suveren maqomini olib tashlanishi taklif etilgani ayrim qoraqalpog'istonliklar noroziligiga uchragani sababi nimada o'zi?
суверенитет республика, мәсәлән, әгәр суверенитет республиканы атышылсак, оди вилаят булып калады да? Мәсәлән, оди вилаят, вилаят мөхәммәдә булып калады. Республика дигән сүзне алып ташлагандан кин, үз-үзедән вилаят мөхәммә белән тиңләштерләде. Бу нәрсә иң әсасы шу халыкның куркуын һәм газабын һәм югалтып әйткән нәрсә дип хисаплыйм. Яни һеч кечән без вилаят Bilayet Muhammed'e özümüzü hürmetliyemiz. Çünkü Qoraqalpog'iston Respublikası özünü milleti, özünü tili, dini, özünü dasturları, urf-odati bor xalq, yani alohida bir suverenitet respublika, O'zbekiston Respublikasining ichidagi suverenitet respublika deb qaralgan. 29 iyun kuni Qoraqalpog'iston advokatlari jamiyati a'zolari ham yig'ilish o'tkazib, Qoraqalpog'iston Respublikasining joriy maqomi saqlanib qolinishi tarafdori ekanliklarini ta'kidlaganlar. Жеке өзім пікірім, бұрынғы сол конституцияң қалған Қарылпастанға байланысылы нормалары өзгеріс қалу шарт деп есаптаймын. Бір вақтының өзіде іштимаи тармақта базы өзбекистанлықлар Өзбекистанның худуди яхлитлігі мұхафаза қылынышы шартлігі. Икки миллет вакиллары ұзақ вақттан бері тинч тату яшап келе өткені. Конституция тәкліф етілген көрінішті қабыл күлінгудек болса хан, бұ Қарақалпақстанның иллар давамыда мұстахкемленген мақамиге дахыл қылмасылығы хақыда өзгерлер. Еңгілік, жүдайам. Konstitutsiyaga o'zgarish missiyasini Qoraqalpog'istonliklarning konstitutsiyaga kiritilayotgan ijobiy missiyasini birinchi navbatda o'zgartirdi desak adashmaymiz. Ya'ni ularning e'tiborini boshqa tomonga qaratdi. Masalan, ular konstitutsiyadagi o'zgarishlardan juda katta bir ijobiy natijalarni kutayotgan bo'lsa, endi bu taklifni eshitgan har bir fuqaro, ya'ni har bir qoraqalpoqlik ning konstitutsiyaga bo'lgan umidini missiyasi o'zgardi. Endi ular konstitutsiyadan bir ijtimoiy himoya bo'yicha yoki bo'lmasa nima deylik, iqtisodiy o'zgarishlardagi ijobiy natijalarni kutmayapti. Yolg'izgina umidi shu ya'ni 7-bobni 17-bobni o'zgartirilmasligidan kutyapti bu narsa. Bu juda yaxshi narsa emas aslida. Joriy masala Qoraqalpog'iston aholisining bir qismi noroziligiga sabab bo'lgan bo'lsa-da, O'zbekiston hukumatı so'nggi vaqtlarda ushbu respublika, ayniqsa Mo'ynoq kabi og'ir sharoitli hududlar rivojiga jiddiy e'tibor qarata boshlagan. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2020-yilda Qoraqalpog'istonni kompleks rivojlantirish to'g'risidagi 2023-yilga qadar mo'ljallangan qarorga imzo chekkan. Mazkur qarorda turizm, tadbirkorlikni rivojlantirish, aholini ichimlik suvi, elektr, gaz ta'minoti bilan keng ko'lamda ta'minlash, o'nlab maktab, shifoxona, bog'chalar qurish va boshqalar haqida so'z boradi.